Nima qilyapti? Пиздец, video olaman desam, bir bolalar qilishaveradi, мешать qilishadi. Ana sochini o'stirib oladigan долбоёб петух lar личка mga videolaringni tashlashavermagin, layk qilib yuboring, поддержка qilib yuboring. Xuddi men layk qilib, поддержка qilsam, sen bloger bo'lib ketadigan. Sen birinchi o'rinda bunday erkakka aylan, ozgina преобразование qil, figurangga ishla, miyangga ishla, bu chachingni ol, sal bunday odamga o'xshab gapirishni o'rgan. Гандон turadi, tor shimni kiyib olib, bunaqa qilib rasmga tushadi, блядь, butun internet tarmog'iga ana shu шаблоновый rasmini qo'yib, jala o'zini ana shu rasmi bilan bloger qilgisi keladi. Долбоёб unaqa ishlamaydi internet olami. Keyin yana bitta qo'shimcha ma'lumot, akalar, bugun Amerikada Thanksgiving Day, ya'ni День благодарения ruschasiga aytgan. Ya'ni qanaqa bayram? Roltonimni ko'rsatib beray sizlarga. Voy, долбоёб qilayotgan. Ate, men video olyapman, бля. Бля. Ana bugun, akalar, Amerikada hamma bir-birini kechiradigan kun. Biz o'zbeklardan battar oilaviy urushadi. Bizda o'zbeklar ota o'g'illar bir-biri bilan, ona bolalar yer talashadi uchastka. Bularda shu ko'tini qattiq qashlab qo'ysa ham voz kechishaveradi bir-biridan ota-onasi, bir-biridan bolalari va hokazo. Keyin yana bitta qo'shimcha gapirib o'taman. Iltimos, men tug'ilasizlarmi, o'lasizlarmi, menga лично похуй. Заебал qildinglar shu tug'ilgan kunimda история qo'yib berib, tug'ilasizlarmi, menga nima qizig'i bor, блядь. Har kuni 100 ta odam yozadi, tug'ilgan kunimda история qo'yib bering. Похуй emasmi menga tug'ilsang, блядь. Xohlasang kibr deb o'yla, men kibrman. O'zidan u ketib qolibdi, bu boykot qilamiz. Boykot.